Bu bozor faqat оптом пачка sotiladi. Bu bozor odam aqliga sig'maydigan darajada arzon. Narx navolarni eshitib quloqlaring qiyshayib qoladi hozir. Mana bu военный chalar bog'cha bolalar uchun 45 ming so'mdan. Mana bu shapkachalar 4,5 ming so'mdan 6 ming so'mgacha bor. Bu kattalar uchun brijalar 24 ming so'mdan 40 ming so'mgacha bor. Vatan himoyachilari kuni yaqinligi munosabati bilan военный lar trendda. Bu военный lar narxi ham 45 ming so'mdan. Bu bolajonlar uchun kombinezonlar 45 ming so'mdan. Ranglari juda ham ko'p. Mana bu yo'lbarschalik kiyimlar 18 ming so'mdan. Ranglari cheklanmagan. Обзор chi bolalar, nima gaplar? Obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Bu bozorda kattalar uchun ham kurtkalar, jemperlar juda ham seroq. Bular narxi nechi pul, aka? Ular, aka, 50 mingdan, aka. Подростковый lari 40 ming, детский lari 35 ming. Капюшонка, aka? Ular 80 mingdan, gulliklar. 80 ming so'm. 80 mingdan кожа. Кожа li, ha. 3 dan 9 gacha размер. Ha. Narxi nechi pul, aka, bular? Ular 80 mingdan. 80 ming so'm. Kattalar uchun aksariyat 80 ming, 90 ming ekan narxlar. Mana. Yengligi кожа ni. Narxi qancha? Ularda 120 ming. 120 ming so'm. Yangilik bu ham. Bu do'kon telefon nomerlari mana shu yerda.